Barchaga assalomu alaykum. Ushbu videomiz yosh haydovchilar haydovchilik guvohnomasini endi yaqindagina olgan boshqa haydovchilar, shuningdek, yo'llarda harakatlanish borasida hali ko'p tajribaga ega bo'lmagan haydovchilar uchun foydali. Mana shunday vaziyatlarda juda ko'pchilik haydovchilar yengil avtomobilning haydovchisi yuk transport vositasining haydovchisiga ko'rinmaydigan hududga kirib qolgan ekan. Shu sababli yo'l transport hodisasi sodir bo'libdi deya fikr bildirishadi. Bu fikr bir tomondan to'g'ri, lekin undan ham oldin ana o'sha ko'rinmaydigan hududga yengil avtomobilning haydovchisi qoidalarni buzgan holda kirayotganligi bu asosiy omil hisoblanadi. Tasvirlarga e'tibor bersangiz, yengil avtomobil haydovchisi bir tasmadan ikkinchi tasmaga o'tishdi, ya'ni qayta tizilishdi. Shuningdek, chorrahalarda burilish jarayonida yon tomonida yuk transport vositasining haydovchisi kelayotganligini, shuningdek unga xalaq berishini inobatga olmayapti yoki undan oldin o'tib ketishga ulguraman deya qoidabuzarlik sodir etmoqda. Yuk transport vositasining haydovchisi esa ko'rinmas hudud hisobiga ushbu qoidabuzarlik holatini ko'rmayapti va birinchi omil qoidabuzarlik holati, ikkinchi omil esa ko'rinmas hudud borligi mazkur omillar oqibatida yo'l transport hodisasi sodir bo'lmoqda. Barcha haydovchilardan yo'llarda qoidalarga, belgilangan tartibga, me'yorga rioya etgan holda harakatlanishlarini so'rab qolamiz.